hurmatli prezidentimiz shavkat Mir Omonovich, bosh prokuror nigmatillo Yeldoshov, ichki ishlar vaziri po'lat bobojonov oliy sud raisi kozimjon Kayimov. murojaatimni nazoratga olib amaliy yordam bering buxoro <laughs> viloyati rometan tumanining tarnavut mefi rayonida jamoat xo'jalik xo'jaobod qishlog'i men qayerdan bodur <laughs> yigirma birinchi oktyabr <laughs> kuni qaynakam jo'rabek <laughs> narziyev jo'rabek <laughs> uyimga keldi mehmondorchilikka <laughs> va o'tirib yedeb dasturxon tuzatib yedib yedib ichdik yeb ichgandan keyin ozgina eski bir gaplar bor edi shu gaplarni boshladi men unda unga aytdim jo'rabek dedim u gaplar hammasi yopilib ketgan hozir u gaplarni vaqti emas u shu bilan yopilib ketgan edida oldingi men ikki ming o'n sakkizinchi yil rossiyada edim rossiyadan kelsam uyda ayolim haqida har qanaqa gaplar yuribdi va men bu ayolimdan so'radim bu shu gaplar rostmi deb ayolim ha rost deb tan oldi xo'sh shunda bo'yniga bola shunda men shu gaplarni eshitgan bo'lsam ikki bolamni hurmati uchun yana yashab kelaverdim shu ayolim bilan Sen... so'ngra shu ikki yilki gapni qaynakam jo'rabek qo'zg'adi va bu suhbatimiz janjalga aylanib ketdi so'ngra janjal bo'lgandan keyin boshimga qattiq jism bilan urdi urdilar men ko'zimni ochib qarasam больnицаda yotibman buni qarangki ayolim menga yordam bermay akasi bilan turib meni shu holda tashlab chiqib uydan ketibdi va meni shu holda tashlab ketib ukamga telefon qilib aytibdi bor akangni ahvolini borib ko'r deb deb telefon qilib aytgan ukam ukam kelib meni больницаga olib ketgan og'ir ahvolda so'ngra ertalab nechilar bilmayman o'zim ko'zimni ochib qarasam bolnицаdaman shunda militsiyada telefon qilib chaqirsak uch kunga keldi so'ngra kim starshiy an... leytenant dilshod uh -huh. familiyalarini bilmayman o'shu dilshod deb tanishtirdilar o'zlarini bo'lgan voqeani tushuntirdizmi osh bo'lgan voqeani tushuntirib bersam ular nаоборот o'zimni meni aybladilaray tushuntirish xatini yozib berdizmi ha tushuntirish xati yozib berganidan keyin наоборот ular bu ishda işte, akamni qo'shib o'tiribdi bu yerda akamni aybi yo'q bo'lmagan u yerda faqat oilamu va qaynakam edikga shunday şey tuhmat qilishyaptiki akang bilan san mani urding deb asli holat jo'rabekni o'zi meni urib chiqib ketgan lekin militsionerlar militsiya kim ism familiya ism rometan, rometan tumani xo'sh dilshod deganni familiya ha familiyalarni bilmayman uchastkavoy dilshod deganihamma qalamni menga qarshi taxlab qo'ygan lekin siz jabrlanuvchi bo'lib jabrlanuvchi bo'lib men ay bilan ayblanuvchiga aylanyapman bizlarning uchastkavoy ular tomonda ishlab o'tiribdi men tarafda yo'q bizlarning militsiyalarimiz haqiqat tarafni olmayaptilar uchastkavoy militsiya hujjatda yana qaytib o'zimni ayblagan jabrlanuvchi bo'lib ayblanuvchiga aylanib o'tiribman rometan tumanida adolat bormi bu militsiyalarimiz jabrlanuvchini tomonini olmay ayblanuvchining tomonini olyaptilar buni qanday tushunsa bo'ladi rometan tumanidagi uchastkavoylarning boshlig'i elyor akaning yonlariga borganimizda shu bizni ma masala bo'yicha borganimizda u kishi aytdilarki bor qayra borsang bor bu murojaating inobatga olinmaydi deb yana o'sha ayblanuvchilarning tarafini olib jab tarafni oldilar shunaydegan organ xodimidan bunday so'zlarni eshitgandan so'ng men kimga ishonishim kerak militsiyalar til biriktirib ularni tomonni tutsa qonun bir yolg'on so'zlar bilan ularni yonini tutsa kimga ishonish kerak bu janjalda mening akamni nima aybi bor bu janjalda umuman akam bo'lmagan ham даже bilmaydi ham hech nimani xabari yo'q bu yoqda akamni nima dahli bor video murojaatimni nazorat ostiga olishingizni انتم وثق